bir ayol dugonasini oldiga kelib eridan shikoyat qila boshladi. Erim qachon uyga kelsa menga tashlanadi, baqiradi, tergaydi. Bundan qutulishning iloji bo'lmayapti. Dugonasi, bilasanmi dugonajon, menda bir dori bor. Uni menga bir tanishim bergan edi. Qaysi ayol bu dorini iste'mol qilsa, eri tinchlanib sokin bo'lib qoladi. Senga undan bir shisha beraman. Dorini qo'llash uslubini yodingda tut. Qachon ering kelib senga baqirishni boshlasa, sen darhol dorini qoshiqqa solib og'zinga sol. Lekin yutib yuborma. Qachon ering tinchlansa keyin yut, dedi. Ayol dorini olib uyga ketdi. Bir haftadan keyin dugonalar yana uchrashdi. Dorini iste'mol qilgan ayol dugonasiga, rahmat senga, haq ekansan. Dori erimga yaxshi ta'sir qildi. Qachon dorini og'zimga solsam, o'sha zahoti erim tinchlanib qoladi, dedi xursand bo'lib. Dugonasi, eringni tinchlantiruvchi dori bu aslida sukutingdir, dedi. Er gapirganda sukut saqlashni o'rganing ayollar. Bu ish faqat va faqat foyda keltiradi. Urush janjallarni daf qiladi. Ro'zg'oringizga baraka olib keladi. Ayol kishi eriga gap qaytaradigan, hurmatsizlik qiladigan, odobsiz bo'lsa, Alloh asrasin. Bunday oila tagidan yemirilgan oila hisoblanadi va ertami kechmi u qulab tushadi, parchalanib ketadi.